Balam, bo'ldi chaqchaq qilma. Bu mumkinmi? Dada. Bo'ldi, so'zlamayli qo'y. Bu gapni dadang ikkimizning oldida deydi. Boshqalar oldida hech qachon ikkinchi og'zingga olma. Boshqalar anglasa nima deydi ha? Boshqalarning seni elishib qapti deyishni xohlaydigan o'xshamamsan? Apang to'g'ri deydi o'g'lim. Shundoq. Sening o qizni yaxshi ko'rishing xato emas. Ammo ishlarni ahvolimizga qarab ondan degulik. Sen saqaygan bo'lsang-chu kashki. Qara, sen hozir o'zing bundaq ahvolda tursang, qandoqmi bundaq ahmoqona xiyolni o'ylab qolgansan? Bahardek kunlarim barda bir chaqlar. Bahardek kunlarni sig'indim ajab. Shu sabab o'zimni tashlab etmedim. O'tsimu beshimdan talayla qismat. Ko'p qismliq ovozliq asar Judunda ichilgan gul. Avtori va kirishtiruvchi Yusufjon Abdurahmon. 4. bab. Boran chopqin. 15. qismi. Navri singlimning yo'l boshlashi bilan oda necha kungacha sirtlarni aylanib ko'nglim sal tinchlangandek bo'lgan bo'lsa-mu, ammo asyadim yanala tanha ishimizning ishida qolgan edi. Tanha bilan kunda telefonda aloqalashib turatdik. U mushu fursatda avatga kelib, yana bir qancha kun turib o'ynab ketishimni bakla aytib turib oldi. Men onunga yana 2 kundan keyin uyga qaytqach avatga berib, uni yo'qlab o'tadiganligimni aytgan edim. Bugun yana navri singlim ishimiz bog'cha aylanib turganda Hadamning urgan telefoni kelib, xeyli xo'sh bo'ldim. Hadamning aldirashliq ichida ahvol so'rashlardan garchi sal qo'pollik chiqib tursa-mu, yana meningdan ansirash, g'am qilish ifodasini his qilgan edim. Uydan chiqqandan keyin opamni qandoq bo'lib ketar deb ansirib edim. Hadamning so'zlaridan hammalarning yaxshi turayotganligini bilib, xeyli xotirjam bo'lib qoldim. Hadam mening qachon qaytadiganligimni so'raganda, men yana 2-3 kun ichida qaytadiganligimni aytdim. Bugun yana Urumchining ko'chalarida uchratgan bir jup yoshning bir-birini yo'liginicha ketayotgan ko'rinishi qalbimda unutilmas ta'sirlarni qoldirdi. Biz tamoq yeyish uchun bir tamoqxonaga kirgan chog'imizda tuyuqsizlar 30 necha yoshlar chamizdagi nihoyat qamlashgan bir yigit chaqliq o'rindiqdagi bir go'zal qizni ittirgan holda tamoqxonaga kirib keldi. Chaqliq o'rindiqning kaynida u qizning tayinib mangadigan hassasi bor edi. Qarmoqqa ular bir-birini to'limi yaxshi ko'radigan bir juftlar edi. Men ularga shuncha havas bilan qarab, bu ikkisining qanday ta'sirlik muhabbat hikoyasi bordir deganlarni xiyolimdan o'tkazdim. Kechqurunga yaqin yana uyga qaytish yo'lida yeshi allaqachon 60 dan oshgan bir yashangan mo'mayning chaqliq o'rindiqda o'tirgan bir buvayni nihoyat xo'shal-xo'ram holda paranglashib ittirib ketib borganligini ko'rib, texmo hayajonlandim. Ajiba, meyiblar shunchalik bechora odamlarmi? Ularning baxtli turmush kechirishni tanlash huquqi yo'qmi? Yo'q, ular hargizmi ojiz emas. Garchi o'zi meyib bo'lsa-mu, ko'ngli butun, qalbi bejirim. Shu kishilarga mo fursatlar berilgan bo'lsa edi, ularmi jahonni tang qoldirgudek natijalarni yaratgan bo'lar edi. Dunyoga dangliq gaskacha ama yozuvchi Xallin Kellerning dunyoni zilzilaga solgan ulug' asarlari meyiblarning hargiz ojiz emasligini isbotlab berdi. Men tuyuqsizlar bu yozuvchini esimga elib qaytashimda ko'zim 3 kun echilsa edi degan kitobni setib olib tanhaga alg'ash berishni o'yladim.
Bilmedim. Tenha hoş bular mı? Rahmet sizga. Men bu yozuvchining tanqini xeyli burili anglagan edim. Lekin bu yozuvchining asarlari bizning tarafdagi kitobxonlarda yo'q ekan to'q. Odamning ko'nglini bek tushunsizmi? Rahmat sizga xushxo'y. Bo'ldi, tuzut qilmang. Siz doim ishkimizning orasida tuzut qilish behojat deytingizmi? Rahmat. Ha, bo'ldi bolarim. Qolgan gaplarni tamoqdan keyin oldirmay deyisharsizlar. Tamoq sovib qolmasin. Qani, mehmonxona uyga kiringlar. Tanhaning apsi Xushxo'yning yordamlashay deginiga muqarmasdan o'z qo'li bilan polo etgan edi. U Xushxo'yni tartinmasdan bahuzur tomoqlanishga buyurib, chinisiga choyliqlab turdi. Tanhaning apsi bu muloyim qizning tartinib tugudek tomoq yeyishlarga, choy ichishlariga behla zuhlanib qarab o'tirib ketdi. Xushxo'y bu qitammu yana avvalgidekla kelibla yana ketishga oldirdi. Chunki u bu yerda uzoq tursa ta'sirining yaxshi bo'lmaydiganligini obdan biladi. Tanha Xushxo'y yo'lga chiqqandan keyin ota-onasiga so'zi borligini aytib, ularga Xushxo'yni amirga olg'usi borligini aytdi. Bu gaplarni anglab, otasi bilan opasi bir-biriga hayron qolgan holda qarashib qoldi. Balam, bo'ldi chaqchaq qilma. Bu mumkinmi? Dada. Bo'ldi, so'zlamayli qo'y. Bu gapni dadang ishkimizning oldida deydi. Boshqalar oldida hech qachon ishkichi og'zingga olma. Boshqalar anglasin nima deydi ha? Boshqalarning seni elishib qopti deyishni xohlaydigan o'xshamamsan? Apang to'g'ri deydi o'g'lim. Shundoq. Sening o qizni yaxshi ko'rishing xato emas. Ammo ishlarni ahvolimizga qarab ondan degulik. Sen saqaygan bo'lsang-chu kashki. Qara, sen hozir o'zing bundaq ahvolda tursang, qandoqmi bundaq ahmoqona xiyonni o'ylab qolgansan? Tanha dadisi bilan opasiga o'zining hargizmi chaqchaq qilmaganligini, Xushxo'y ikkisining o'zaro bir-birini shunchalik yaxshi ko'rishidiganligini, shu sababdan Xushxo'yning bu qitim kelishida alaydan kelib o'zining ma'qullik bildirib ketganligini aytib berdi. Lekin shundaqdimi bu ish cho'nglarning qalsidan o'tmadi. Ko'nglingni tushundim jinim balam. Dadang ishkimiz bo'lsa, sana osmondagi quyoshni, oyni elib beringlar desangmi elib bergimiz bor. Butun jahondagi barcha xo'shallikni sana tashlab bergimiz bor. Lekin balam, turmushda ba'zi ishlar sen o'ylagandagidek undaq oddiy emas. Bu ishni boshqa chiqdi degan taqdirdimi, elning oldida gapga qolamiz. El uchiq oshkora bir narsa deyolmagan bilan ko'nglida o'ylaydi. Biz bunda qilsak, bekli shaxsiyatchilik qilgan bo'lib qolmaymizmi? Odam degan o'zini o'ylas bo'lmaydi balam. Tanha ota-onasining qoyil qilmoqning tasligini bilib tursa-mu, ammo asli gapida ching turdi. Chunki uning kech-kunduz intilgan orzulari amalga ish oldida tursa, u qandoqmi voz kechsin. Bu qatam Xushxo'yning alaydan kelishidan u o'zini to'liq baxtli his qilgan edi. Hamda uning bilan to'y qilib turmush qurish ishonchi texmi oshgan edi. Xushxo'y uyga qaytib borgandan keyin cho'nglar bilan noyt tartinib degidek ko'rishib, hujrasiga aldirab kirib ketdi. U burun har qanday bir chaqda opasiga shunchalik erkilab gap qiladi. Ammo bugun tunji qitim o'zini yot odamdek his qilib, ularning oldida behla bo'yin qisib qoldi. U bu 1-2 kundan beri safar ustida bo'lgach behla herib qolgan edi. Shonashqa hujrasiga kirib, amdala ko'zi uyquga berishiga hovlidagi varang-churungdan cho'chib uyg'onib ketdi. Hovlida opasi bir kimga gap qilyotdi. Yangi turmushingizga xeyli ko'nib qoldingizmi qizim? Qarang sizni, barg'ansiri chiroylixlashib, baxtingiz ejilib ketibdi ha? Ha, ba, o'jrisida. Mehri? Hay, Mehri. Chiqib qarag'ina qizim. Qara, kim ketdi? Xushxo'y opasining gapini anglab, oyog'ini kiyib bo'lguncha yaqin do'sti Arzugul odash deginicha yugurib kelib, uningga o'zini otdi.
ikki yaqin do'st xeyli bir chaqqicha bir-birini qo'yib bermasdan raso yig'ilishib seg'inishlarini besishdi. Xushxo'y do'sti Arzugulning burunqidan nechasi go'zallashib ketganligini, uning yuzidan haqiqiy baxt nurini ko'rgandan keyin do'sti uchun bekli xo'sh bo'ldi. Arzugulmo kelin bo'lib borgandan keyin yangi uyga o'zlashib bo'lg'ich bo'lgan jarayonlarni so'zlab berdi. Arzugul o'z gapini tugitib darhalla Xushxo'ydan ahvol so'raganda, Xushxo'y birdilla ko'zlariga yosh elib bo'lgan hamma ishlarni tafsiliy so'zlab berdi. Arzugul garchi to'y qilib yoqqa yurtqa ketgan bo'lsa-mu, uning ilgirki esil mijozi qat'iy o'zgarmagan edi. U yana ilgirgidekla do'sti Xushxo'yga cho'nglarni to'g'ri tushunishni, ularning hamon farzandlaridan ansiraydiganligini, vaqtning o'tishiga agishib bu ishlarning hamon o'zligidan hal bo'lib ketadiganligini, bekmo ansirab ketmaslikni aytib, uning ko'nglini tinchlantirdi. Acaba do'stlik mehr degan shundoq bo'lamdigandi. Do'sti Arzugulning bergan tasallisi uning ko'ngliga xuddi bahor optipidek tuyuldi. Arzugul bu qatam 3-4 kungacha uyda turib qoldi. U mushu fursatdan foydalanib, do'sti Xushxo'y uchun uning uydagilarga yaxshi xizmat ishlab, ularni qoyil qilishga ko'p kuchdi. Xushxo'yning opasi Arzugulning samimiylik bilan aytgan qoyil qilarlik so'zlarini anglagandan keyin ko'zlariga yosh elib turib Arzugulga shundoq degan edi. Amaliyotda biz uning to'y ishida royiga baxmuduq emas, hammani uning maylichi qilib kelyapmiz. Agar uning umidini demasak, necha vaqtda yoqi uyga kayni-kayndan elchi bo'lib kelgan urug' tuqqan do'stlarimizning ko'nglini ag'irtib yurmaydik. Ularning to'y taklifini rad qilishimiz hargizmi boshqa maqsad emas, dal qizimizning haqiqiy baxti uchun. Sizmi bilasiz Arzugul qizim, u dadisidan bekli kichik qolgan, rahmatlik ko'z yumish oldida uningga bek tortishgan edi. Ahmedim, men degan bir ona, u yotliq bo'laman degan yigit chaqliq o'rindiqda o'ltirdigan ojiz bir meyib bol ekan. Men qandaqmi qizimni u bolaga xotirjam topshira olayman. Siz uning jonjigar do'sti. Yana kelib, sizmi mening o'z qizimdek. Shunga uningga yaxshiroq nasihat qilib qo'ysangiz. Uning ko'nglini hargizmi ag'irtqimiz yo'q. Biz bu to'yga hargiz qo'shila olmaymiz qizim. Hargizmi qo'shila olmaymiz. Arzugul Xushxo'yga opasining aytganlarini yetkazgandan keyin Xushxo'yning hamma nimadan baraqli umidi uzildi. Do'sti Arzugulning shunchalik yaxshi nasihatlarimi uning qo'lqiga kirmadi. Xushxo'y o'zining tanhoga yotib bo'ladigan bu ishini cho'nglarning qizini o'tqa ittirish bilan barobar deb tushunib qolganligidan to'liq afsuslandi. U o'zini endi bu dunyoda xuddi yegana qolgandek his qildi. Arzugulning qaytadigan vaqtlar bo'lib, Xushxo'yga o'zini yaxshi asrashini, bu ishlarni mayliga qo'yib o'tishni aytib, o'zi yangidan bijirgan yon telefon karta nomerini qoldirib qo'yib ketib qoldi. Shundoq qilib, bu ikki yoshning muhabbati barbod bo'lish girdobiga berib qoldi. Tanhoning tini borgan sari ojizlab ketayotdi. Chunki uning gap qilmag'iniga ham tomoqlarining kamlab ketganiga allaqachon bir haftadan oshgan edi. Bechora ona o'g'lining o'zlariga qiydayotganligini bilib tursa-mu, noilojligini bildirib o'tayverdi. U o'g'lining bu bema'ni xiyolidan baldiroq voz kechishini yoki bu ishlarni unutib ketishini to'liq arzu qiladi. Ammo bu qandoqmi mumkin bo'lsin? Ota-onasi o'g'lining qalbidagi azob hasratni tushunmaydi. O'g'il ota-onasining taniqda qolganligini bilmaydi. Uning ota-onasi dam ilishga chiqqan peshqadam o'qituvchi bo'lg'achqa, eng avval boshqalarni o'ylaydi. Ularning o'g'li tanha, meyib bo'lg'achqa, navoda u qiz o'g'li bilan to'y qilsa, bir umr jafo mushaqqatda qoladi. Shunashqa qarab turib bir qizni baxtsiz qilib qo'yishni hargizmi vijdoni ko'tarmaydi.
Tanhaning salomatligining borgan sari yomonlashib berishiga agishib, cho'nglar bekli ansirab qoldi. Ular Tanhani doktorxonaga olib tekshirdi. Doktor uning tan salomatligining bekli ojizlab ketganligini, shundaqla ma'lum bir narsadan bekli qo'rqib ketganligini yoki cho'ng bir zarbaga uchirgan bo'lishi mumkin deb qarab, ruhiy kayfiyati turaqlashmay, mundaq ketaversa, shuk bo'lib qilish ehtimoli borligini aytgandalar, cho'nglar o'zlarini tutolmay yig'lab ketishdi. Doktorning topilgani bo'yicha ular o'g'lidan ayrilib qolmaslik uchun uning hamma talabini o'rindash qaroriga keldi. Hamda o'g'liga bu to'yga qo'shilganligini, lekin eng avval yaxshi davolanib saqlash kerakligini, hozir ahvolining haqiqatan yomon ekanligini tushuntirdi. Gerçi ota-onasining so'zini anglagandan keyin hech qanday ifoda bildirmasimi, uning ko'zlaridan ixtiyorsiz yosh to'kilgan edi. Tanha doktorxonada davolanayotgan mushu kunlarda Xushxo'yning ahvoli texmo xarob edi. Umu dastlabda hujurdan chiqmay yetib etishni o'ylagan edi. Ammo do'kon ochmasa, uyning turmush xarajati uzilib qoladi. Uning ustiga opasining yuragi silaba. Shunga faqat do'kon ichilsa, turmush xarajati ham opasining dorisi kapolatga ega bo'ladi. Shunashqa Xushxo'y saharlab nashtama qilmaydigidek do'konga ketadi hamda kech qaytib keladi. Shundaq kunlarning birida Xushxo'y saharda opasining zo'ri bilan azroq nashta qilib bo'lib, amdila ustal oldidan turishiga tuyuqsizla beshi qo'ygandek bo'lib, aylanib yiqilib tushdi. Qizining tuyuqsiz yiqilib tushganligini ko'rgan cho'nglar bekla jiddiylashib ketdi-da, Xushxo'yni darhol doktorxonaga ilib bordi. Onaning yurak kasali qo'zg'alib qilib, darhol til ostiga dori besib, sal asliga kelgandek bo'ldi. Onaning ko'zidan oqqan yosh hech bir to'xtaydigandek emas edi. U texcha hushiga kelmagan qizining yuz ko'zlarini to'xtamay silaydi. Qizining shunchalik ruhsiz, g'amkin chiroyiga qarab, ich-ichidan yig'i tutadi. U birdam bir tomchidan eqib tushayotgan o'kul suyuqligiga, birdam qizi Xushxo'yga qarab, ko'zlarini changida yumgancha qizining tinch omonligini tilaydi. Abdori va kirishtirgichi Yusufjon Abdurahmon. Rollarga Maryamgul Xushxo'y, Yusufjon Abdurahmon, Abduquddus Mattursun, Muttalibjon Qabul, Valijon Eli, Fatima qatorliqlar ovoz bergan.